ko'pchilik pulim tikdim, oymoy foydani oladim, men foydada yuraman deydi. Taniga kelganda yo kam bo'lib chiqadi, yo bera olmaydi, yo uzoq cho'zilib ketadi. Of, savob ko'p olganingizda 5 ming ham yo qaytarib olasiz, yo qaytara olmaysiz. Ko'p holatlarda. O'shaning uchun proyekt tanlaganda qaytishi proyektda vazirat qancha tez bo'lsa, mana bu shuncha riskga kam tortiladi deyilgan. Ya'ni yo, hali hech kim to'g'ri o'ylagan yo'q. Endi 3-chi faktorga qarash kerak edi. Risklarni baholash kerak edi, risk. Ya'ni katta daxod nima? Katta riskga tortiladi. Katta daxod bor joyda nima dedik? Katta risk bor. Siz foydani o'yladingizda, tez qaytargan pulim dedingizda, risklarni baholamasdan o'sha yerga tikib yubordingiz. Bo'ldi kuydingiz degani. 200 ming emas. Ha? Yo, nimaga? 200 ming pulingiz bo'lsa, men buni 40 ta mana qilasizmi? Hammasini tikishingiz kerak-ku. Farqi yo'q uni. Yaxli tikaningiz bu, mayda-mayda ko'p tikaningiz u, farqi yo'q uni. 5000 ga bitta yo'nalish. Risk, endi risklar ikki xil bo'ladi. Risklar daje to'r xil desak bo'ladi. Katta risklar bor, kichik risklar bor. Yozinglar, risklar to'rtta yo'nalishga bo'linadi. Katta yoki kichik yoki boshqariladigan va boshqarib bo'lmaydigan risklarga bo'linadi. Kontrol qilsa bo'ladigan va kontrol qilib bo'lmaydigan risklarga bo'linadi. Endi siz risklarni hammasini baholab chiqishingiz kerak. Katta riskga tortilyapti, nechi foiz riskga tortilyapti pulim? Nechi foiz riskga yo'qotishligi sabab bo'lishi mumkin? Qanaqa risklari bor? Hamma risklarni oldindan foyda emas. Foyda yaxshi bo'lsa, lekin risk bo'lishligi aniq. Daromad kafolatlanmagan proyektlarda risklar kafolatlangan. Любой бизнесда daromad kafolatlanmagan. Bersa yaxshi, lekin risk kafolatlangan bo'ladi. Risk bo'ladi, obязательно bo'ladi. Biz nimasiga qarab uchamiz? Foydaga qarab uchamiz. Riskni vobshe qaramaymiz, obsujdat qilmaymiz partner bilan yoki o'zimiz ham baholamaymizda, o'sha yerga foydaga qarab ko'z yumamizda, iloji boricha riskga taqlid qilmaslik, u narsani eshitmaslik, u narsani bilmaslikka harakat qilamiz. Yana to'g'rimi? Daromad chunki bizga bu yoqmaydigan narsa. Riskni taqlid qilishlik odamzodga yoqmaydi. Nimaga? Pulingiz yo'qotishga olib boradigan narsalar-da u. Pulingiz yo'q bo'lib ketadigan narsalar siz taqlid qilishingiz kerak oldindan. Misol uchun mana biz parfyumeriya olib kelamiz. Qanaqa risklar bor, aytinglar? Qanaqa riskga tortiladi? Birinchisi, zavoddan chiqdi, logistikada kelyapti, riskga tortiladimi? 100% riskga tortiladi. Bir fura sotib oldingiz, hali skladga tushguncha u mol bormi yo'qmi? Yo'lda avariya bo'lishi mumkin. Avariya bo'lib yonib ketishi mumkin, to'g'rimi? Cho'kib ketishi mumkin. Yo, u degan necha foiz riskga tortilyapti? Pulingiz molga aylantirgansiz, molni olib kelib sotsangiz keyin foyda bo'ladi, to'g'rimi? Endi u molga aylandi, riskga uje tortildingiz. Zavodga to'lab olgan kuningizdan riskga tortildingiz. Zavod vaqtida qilib bermasa risk, noto'g'ri nikotsini qilib bersa risk, keyin zavod o'yladik, mayli vaqtida uni kontrol qilsa bo'ladimi? Qilsa bo'ladi. Kontrol kachistva bo'yicha odam qo'yasiz, odgruzkadan oldin uni kontrol kachistva qilasiz, keyin odgruzka qilasiz, riskni kamaytirdingiz. Nikotsin tovar kelib qolsa-chi? Chonsizmi? Pul o'tkazganingiz bo'ldi, nikotsini keldi, u hech narsani agar oldindan kelishu qanaqadir kachistva bo'yicha me'yorlar talablarni qo'ya olmagan bo'lsangiz, bo'ldi, uxladingiz. Olib kelib qo'ydingiz, hech sota olmayapsiz, nima bo'ldi? Musurga ham xarajat qilib tashlaysiz kerak. O'shaning uchun boshidan u riskni boshqara olamanmi? 100% risk. Zavodda noto'g'ri tovar yuborishligi risk, lekin boshqara olamanmi? Boshqara olaman. Nazorat bo'yicha bitta odam qo'yaman, kontrol kachisi bo'yicha standartlarni kelishib olaman. Agar standartlar mos, biz kelishilgan narsa kelmasa, o'ziga qaytarib berib, pulimni qaytarib olishlik yoki vazmishenie shtraflarni kelishib olaman. Boshidan.
Yani 100% bir nazorat qiladi. Endi yukladi, kelyapti, boyaga riskka tortiladi. Nazorat qila olamanmi? Qilsam bo'ladi. Nega? Strahovka qilaman. Hozir logistikalar avtomat SMR deydi, sug'urtalab keladi molni. Mabodo yo'lda narsa bo'lsa, sug'urta qoplab beradi.